Yoki ular vafot qilganda eshitayda to'ndi kiyib turmasdan to'xtanglar. G'assolga ketayotganda, yuvg'ichga ketayotganda to'xtanglar. Men oxirgi marta o'zim otamni yuvintirib qo'yay. Bunnim oqqanda artgan edi, betim shaltoq bo'lganda yuvgan edi. Ishtonimni almashtirgan edi, shu odam edi. O'zim cho'miltirib qo'yay deb kiradigan bola bormi? Ya men o'likdan qo'qaman dedi. O'lik kim edi? Eshak emas edi-yu, oting edi-yu o'lik. Shu otani oxirmatda tahoratini, oxirmatda huzurini cho'milishiga yaramagan bola bolami o'zi? Xo'p, yuvintirishni ham bilmadingiz, o'likdan qo'rqdingiz. Lekin gunohdan qo'rqmaysiz. Murodim oldidan xiyonat qilishdan qo'rqmaysiz. Yolg'ondan qo'rqmaysiz, g'iybatdan qo'rqmaysiz. Orqasidan yumaloq xat yozishdan qo'rqmaysiz. Otani o'ligidan qo'rqasiz. Xo'p, yuvintirmadingiz. Oxirgi ko'ynagi bor. Kafani bor. Tirikligida shim ko'ynak aberolmadingiz. Bechora pensiyasini yig'ib zo'rg'a bitta sharvar kiyib oldi, zo'rg'a bir qiytiq masti kiyib oldi. Yoki olib bergan bo'lsangiz, xo'p kiydirdingiz. Oxirgi martadagi ko'ynagini o'z qo'lingizdan kiydirib, "Ey dada, yaxshi qoling. Safaringiz bexatar. Savol-javobingiz oson bo'lsin. Ota, mendan rozi bo'ling" deng. Tili bilan javob bermasa ham, ruhi sod bo'lib, "Bolam, roziman" deydi. Yuzlarini yopib janoza